Hammaga salom, do'stlar. Va bu Tino va Taka. Bugun men do'stim bilan bir narsalar qilaman. Do'stim kelishi kerak edi. Kirar do'stim. Salom, Taka. Qalaysan? Yaxshi. Sendan bugun nima qilishimiz kerak? Yo'q, esimda yo'q edi. Ha, men ham bilmayman, o'shaning sendan so'rayapman. A ketdik, ko'chaga aylanamiz. Mayli, yo'q. Ketdik. Ketdik. Ey, Hop hop, ha? Bilasanmi, yangi magazin ochyapti. Oy, ketdik do'stim, ko'ramiz. To'xta, ana yerda qora maxluq yurgan, ko'rdingmi? Ko'rdim, yo'qolib qoldi. Ana yuribdi, o'ynabdi. O'ldiramizmi? Yo'q, birinchi magazinga kiraylik. Ketdik. O, do'stim. Bundan keyin Monetga boramizmi? Ha, mayli. G'origa. Ha. Mayli, ketdik. Magazinga. Supermarketga. Tak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima olasizlar? Do'stim, nima olamiz? Menga farqi yo'q, o'zingga yoqqan narsani olaver. Pitsangiz nechi pul? Bittasi 2 izmurod, bittasi 20 izmurod. Steykchi. Steak bittasi 1 izmurod, 5ta olsangiz sizga arzon qilib 4 izmurod olib beramiz. Steak olaveramizmi, do'stim? Ha, olaver. 5tasi 4ta. Senga ham olaymi? Ha, olaver. Bo'lmasam yana non olaylik. Menga ham olma ber, pechenye bilan. Xo'p, mayli. Olma. Ha, aytgancha pechenye bilan olma, bitta izmuroddan turadi bittasi. Xo'p, nechta yeysan? Menga bitta olma bilan bitta pechenye olib ber, yetadi. Xo'p, nonchi? Non kerak. Siqarnim. Tak. Bitta pechenye, bitta olma. 5ta steak olaveraymi, do'stim? Ha, olaver. 1, 2, 3, 4, 5. Yana olsam 8ta 10ta zimrud bo'lar ekan. Oy, bittasini qo'yib qo'ysam. Men bitta pechenye, bitta olma, 10ta steak oldim. Ha, hammasi jami bo'lib 20ta izmurod bo'ldi. Adashdim, 15ta qo'yavering. Ha, xo'p, rahmat. Steakni 5000ga deydiz-ku. 5 izmurudga. Siz 5ta oldingiz. 10ta. 10ta olgan bo'lsangiz, demak 8ta bo'ladi. Ana bu pechenye bilan 5ta oldingiz, 10ta. 10ta bo'ladi. Olma bilan pechenye 5ta oldingiz. Bittadan. Ha, unda 11 dollar bo'lar ekan. 11ta izmurod ya'ni. Xo'p, mayli. Mayli, rahmat. Kelib turinglar. Kelibdi. O'rtoq. Hov. Qayoqqa endi boramizmi? Men ovqatini. Yo'q. O'sha. Bir. Bo'ldi, ketdik. Hop, Qorning ochsa ayt. Bizga kema kerak. Kema qurib olamizmi? Ha, bilmadim. Qursam quraver. Men bitta uyga kirib chiqay. Mayli. O'rtoq, salom. Oynagini tagidaman. Qalaysan, Taka? Yaxshi. Kirur. Men ko'p yil eriyman senga. Senga eriyman. Taka, pulim yo'qoldi bugun. Ha, bilmasam. Bilmasam, men bilmayman. Manimcha seni uyingni yonida jital yurgandi bitta. Davay topamiz o'sha jitalni. Yur. Ko'k kiyimdagi basmikin? Qaysi ko'k? Axir bu yerda mendan boshqa hech kim ko'k kiymaydi-yu. Yo mendan gumon qilyapsanmi? Yo'q. Sen meni eng yaqin do'stim. Unda kim olgan bo'lishi mumkin? Bilmasam. Mana bu tovuq olgandir. Bilmayman. O'rta nima qilib turibsan menga? Poylayapman. Nega? Kim o'g'irlaganini qarayapman. Ha.